Vodiyga yuzlanamiz. Afsuski keyingi vaqtlarda yo'l transport hodisasi va uning qurbonlari soni tobora ortib bormoqda. Andijonda 21 yoshli qiz avtohalokat qurboni bo'ldi. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, u yo'lning belgilanmagan qismidan o'tishga uringan paytida yuk mashinasi uni turtib yuborgan. Haydovchining aytishicha, piyoda transport vositasining ko'r, ya'ni ko'rinmas hududida bo'lganini aytmoqda. Yo'lning mazkur qismida piyodalar o'tish yo'lagi bo'lmagani bois u piyodaning bu yerda bo'lishini kutmagan. Ayol esa avtohalokatda olgan turli tan jarohatlari tufayli shifoxonada ko'rsatilgan birinchi yordamga qaramay vafot etgan. Balo har yerda oyoqning ostida deganlardek navbatdagi yuz bergan yo'l transport hodisasida 21 yoshli qizning o'limiga ehtiyotsizlik sabab bo'ldi. Yuk avtomobillar qatnovi deyarli to'xtamaydigan hududda piyodalarning ham yo'lni kesib o'tishi odatiy holatga aylangan. Ukangiz olib kelgani ketyapsin. Ukangiz qayerda bog'chada? 51-dami, 50-dami? Mahallaning ichidami? Ha, Muhammad Diyor, u piyodalar o'tish joyi turib, ko'ryapsizmi? Ko'prikda pastida. Siz uchun xavfsiz qilib qilingan. Yo'l cheti bilan borib turib, piyodalar o'tish joyidan o'tib, undan keyin borsangiz bo'ladi. Nimaga yo'lning o'rtasida o'tyapsiz? Ha, chekadan, mahalladan kirib ketaman deb o'tirdim. U mahalladan kirib ketadigan bo'lsangiz ham piyodalar o'tish joyidan o'tib turib, kelib kirib ketsangiz bo'ladi-yu. Shu kungi sodir bo'lgan yo'l transport hodisasida ham yuk avtomobili ruxsat etilgan tomchisimon qayrilib olish joyidan qayrilayotgan vaqtida piyodani ko'rmay qolib, avtomashinaning orqa baloni bilan qisib yuborgan. Bu paytda piyoda yo'lning belgilanmagan joyidan kesib o'tmoqchi bo'lib, to'xtab turgan edi. Burilib turgan paytimda chap tomonimda ko'rmadim. Qulus tomonda odam borligini yoki piyodalar o'tish joyi yo'qligi, etta piyoda paydo bo'lib qolishi xayolimga ham kelmagandi. O'z holatimda burilib turgan paytimda shu ovoz eshitib qoldim. Ko'rish qobiliyati burilib turganda juda past bo'lgan sababli katta mashina shu holat bo'ldi-da. Chap oyoq boldir qismini va bosh suyagining yopiq sinishi bilan piyoda shifoxonaga olib ketilgan. Olingan tan jarohatlar sabab u shifoxonada vafot etgan. Piyoda uyga yaqinroqligi uchun ushbu avtomobil yo'lini kesib o'tayotgan bo'lgan. Hamda haydovchi chap tomondan o'tayotgan piyodani ko'rmay qolgan. Natijada ushbu yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Nima uchun piyodalar shu yerdan yo'lni kesib o'tadi? Piyodalar yo'lakchasi yo'qmi? Mutaxassisdan savollarimizga javob oldik. Andijon muntazam yo'llardan foydalanish korxonasi tasarrufidagi bu yo'l Toshkent O'sh yo'li bo'lib, Andijon tumanidan kesib o'tgan 429 km. Ushbu joyda pishoxotlar yo'lovchilar uchun kesib o'tuvchi 250 metrda va 150 metr atrofida mavjud. Yo'l harakati xavfsizligi xodimlari qoidalarga amal qilish piyodalarga ham, haydovchilarga ham tegishli ekanini yana bir bor eslatib o'tadi. Bugun Akmal Moydinov, Andijon.